Tohir va Zuhra musiqiy filmi 1999 yilda suratga olingan. Unda bosh rollarni Tohir Sodiqov va Parizoda Bo'rixo'jayeva ijro etgan. Filmda shuningdek, ko'plab taniqli aktyorlar, xonandalarni ham turli obrazlarda ko'rish mumkin. Kartinada Zuhra obrazini gavdalantirgan aktrisa Parizoda Bo'rixo'jayeva kino sohasidagi muvaffaqiyatidan so'ng Doston Ubaydullayevning tug'ilgan kuning yagonam kabi kliplarida suratga tushgan. Shundan so'ng tomoshabinlar aktrisani boshqa birorta klip yoki filmda ko'rmadi. Tohir va Zuhra filmida rol ijro etganimda 14-15 yoshda edim. Kinoga kirib kelishim tasodifan yuz bergan. Hech qachon aktrisa bo'laman deb o'ylamasdim. U paytgacha bir necha qo'shiq aytgan edim. Shou biznesga qiziqardim. Umuman olganda, san'at men uchun begona emasdi. Otam Alisher Eshonxo'jayev katta davlat bayramlarida rejissor bo'lganlar. Shuning uchun yoshligim sahnada, studiyada o'tgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun san'at meni o'ziga rom etgan. Sahnaga chiqqanimda rejissorlar meni ko'rib, shu qiz to'g'ri keladi deb o'ylashgan. Filmga juda katta casting bo'lgan. Lekin men borgan kunim o'sha kunning o'zidayoq bu rolga meni tanlashgan, deya hikoya qiladi Parizoda Bo'rixo'jayeva. 14 yoshingizda 18-20 yoshli qizning rolini ijro etish qiyin bo'lmaganmi? Degan savolga Parizoda shunday javob beradi. Juda qiyin bo'lgan. Hozir ko'zim bilan qarasam, ideal darajada o'ynamaganman deb o'ylayman. Lekin professional darajadagi jamoa menga katta yordam bergan. Rejissor o'z farzandidek qarab tushuntirgan. Sevgi to'la ko'zlar bilan qarang deysa, sevgi nimaligini tushunmasdim. Yosh bo'laman. Shunda rejissor menga juda yaxshi ko'rgan narsanga qanaqa qaraysan, shunaqa qara degan. Fikrimcha, yosh qiz birinchi muhabbat juda tabiiy chiqqan. Otam juda ko'p san'atkorlarni yulduz darajasiga olib chiqishga ko'maklashgan inson. Men ularga doim, menji qachon yulduz bo'laman derdim. Ular esa, sen avval katta bo'lgin, turmushga beray, keyin yangi oilang rozi bo'lsa, juda tez yulduz qilaman seni derdilar. Keyin turmushga chiqdim, farzandli bo'ldim va oilamga sho'ng'ib ketdim, deydi Parizoda san'atni tark etgani haqida. Parizodaning aytishicha, Tohir va Zuhraning davomi suratga olinayotganida unga qo'ng'iroq bo'lgan. O'sha paytda qizimni endi dunyoga keltirgandim. Turmush o'rtog'im menimcha hozir to'g'ri kelmaydi degandilar. Men ham oilani tanlab, boshqa ishlar bilan shug'ullanib ketganman, deydi aktrisa. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini tamomlagan Parizoda suhbat davomida san'atga yaqin inson baribir boshqa sohada ishlay olmasligi san'atni qo'msashini ta'kidlab o'tgan. San'atga yaqin inson boshqa sohada ishlash qiyin ekan. Sohamni qiziqib o'qidim, bankda ishladim, lekin qiziqishim san'atga tortib ketdi, deydi aktrisa. Ma'lum bo'lishicha, hozirgi kunda Parizoda o'z sohasida ancha taniqli fotografga aylangan. U yangi tug'ilgan chaqaloqlarni suratga tushiradi. U hozir ham kinoga ko'plab takliflar bo'layotgani, biroq o'ziga yoqqan rolni uchratmaganini ham aytib o'tgan. Parizodaning aytishicha, agar ko'ngliga yoqadigan obraz bo'lsa, millionlab muxlislari uni yana kinolarda ko'rishi mumkin.